Xabaringiz bor, O'zbekistonda 14 toifadagi fuqarolar koronavirusga qarshi emlanishi shart etib belgilandi. Ya'ni joriy yilning 1-sentyabrgacha 18 yoshdan katta bo'lgan aksariyat yurtdoshlarimiz vaksinaning birinchi dozasi bilan emlanishlari shart etib belgilandi. Faqatgina salomatligi bo'yicha qarshi ko'rsatma bo'lgan hollar bundan mustasnodir. Bugun studiyamizga sanitariya epidemiologiya xizmati Mirobod tumani bo'limi mutaxassisi Shahlo Rahimovani taklif etganmiz. Assalomu alaykum Shahlo opa. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Mana yurtimiz bo'ylab vaksinatsiya jarayonlari davom etmoqda. Aytingchi, yana bir bor uning o'sha muhim jihatlariga to'xtalsak. Albatta, hozirgi kunda koronavirus infeksiyasiga qarshi vaksinatsiya ishlari avjida. Bu 2021 yil 1-apreldan boshlab koronavirus infeksiyasiga qarshi O'zbekiston Respublikasida vaksinatsiya ishlari boshlandi. 1-apreldan shu kunga qadar umuman olganda yurtimiz bo'ylab 100 milliondan ortiq odam emlandi. Shuni yana ta'kidlab o'tish kerakki, hozirgi kunda o'sha vaksinatsiya bosqichma-bosqich amalga oshirilmoqda. Ya'ni birinchi bosqichlarda 65 yoshdan kattalar va xavf guruhiga kiruvchi aholi, ya'ni bu tibbiyot xodimlari, maktab o'qituvchilari, maktabgacha tarbiya tashkilotlari xodimlari, shu jumladan surunkali kasalliklari bor aholimiz ham emlandi. Hozirgi kunda shu emlash ishlarini yana keyingi bosqichiga o'tyapmiz. Ya'ni bunda o'zingizlar xabaringizlar bor, yuqorida aytib o'tilgandagi aholimizni 14 dan oshiq toifaga kiruvchi aholi qatlamlarimizni emlash, ya'ni uni emlashning majburiyligi yo'lga qo'yilmoqda. Shu borada sanitariya epidemiologiya xizmati va davolash profilaktika muassasalari bilan birgalikda emlash ishlari jadal olib borilmoqda. Shahlo opa, mana aytib o'tdik, demak, emlanganlar soni ortib boryapti. Bu yaxshi albatta va emlanganlarning orasida organizmda qanday o'zgarishlar kuzatilyapti? Nojo'ya ta'sirlar bormi yoki yo'qmi? Ko'pchilikni qiziqtirayotgan savollardan biri albatta mana shu va shu bilan birgalikda antitanachalar vaksina olgandan keyin qancha fursatda, qancha vaqtda hosil bo'ladi organizmimizda? Albatta, bu vaksina rekomendant vaksina hisoblanadi. Organizmga turli turdagi vaksinalar, faqat koronavirus infeksiyasiga qarshi boshqa turdagi vaksinalar ham yuborilganda, albatta organizm o'zining javob reaksiyasini beradi va organizmda antitanachalar hosil bo'ladi. O'sha organizmga kirgizilgan antigenga antitanachalar hosil bo'ladi. Koronavirus infeksiyasiga qarshi vaksinatsiyadan keyin ham 1-2 haftada antitanachalar hosil bo'ladi va organizmda turli o'zgarishlar bo'lishi mumkin. Shu jumladan vaksinadan keyingi nojo'ya ta'sirlar ham ro'yxatga olinishi mumkin. 1-apreldan beri o'tkazilayotgan ommaviy emlash ishlarida bir qator o'sha aholi guruhlari emlandi deb aytib o'tdim, lekin bu aholi qatlamlarimizda og'ir nojo'ya holatlar ro'yxatga olinmadi. O'lim holatlari ham vaksinatsiyadan keyin ro'yxatga olinmadi. Albatta. Yengil nojo'ya ta'sirlar albatta ro'yxatga olinadi. Bu tabiiy hol, ya'ni bu o'sha harorat ko'tarilishi, beholik uchrab turishi mumkin. Xuddi boshqa vaksinalarga o'xshab, yengil nojo'ya ta'sirlar ro'yxatga olindi. Bu nojo'ya ta'sirlar o'sha davolash profilaktika muassasalarida o'zi maxsus o'qitilgan brigadalar tomonidan o'rganib chiqib, birinchi yordam ko'rsatildi va emlanganlarimiz to'liq sog'ayib, yana vaksinaning ikkinchi dozasini qabul qilishdi. Mana Shahlo opa, agar organizmda antitanachalar miqdori ko'p bo'lsa, vaksina olish shartmi? Albatta, antitanachalar miqdori qachon ko'p bo'ladi? Birinchi savolga javob bersak, kasallanib o'tgandan keyin antitanachalar o'sha tabiiy orttirilgan antitanachalar, ya'ni immunoglobulin G oshishi kuzatiladi. Mana shu tabiiy antitanachalar bo'lgandan keyin, ya'ni o'sha kasal bo'lib o'tgandan keyin 3 oydan keyingina emlanish tavsiya qilinmoqda. Ya'ni o'sha immunoglobulin G ko'rsatkichlari yuqori bo'lishiga qaramasdan vaksinatsiya o'tkazilishi bu o'sha turg'un immunitet hosil bo'lishiga olib keladi, ya'ni organizm immunitetini yanada mustahkamlaydi. Chunki ayrimlar oyoqda o'tkazib yuborgan bo'lishi mumkin kasallikni va kasal bo'lganini bilmay qolgan bo'lishi mumkin. To'g'ri, hozirgi kunda mana shu koronavirus infeksiyasini yengil, ya'ni simptomsiz hollar ham juda ko'p uchrab turibdi. Lekin mana shu vaksinatsiya olishdan oldin antitanachalarni laboratoriya usulida tekshirilishi talab etilmaydi. Shahlo opa, yana bir savol ko'pchilikni qiziqtirayotgan, ya'ni 18-20 yoshdagi qizlarga vaksina qilingandan keyin, emlangandan keyin birozgina nojo'ya ta'sirlar ham kuzatilishi mumkin degan aholi orasida fikrlar ham yuribdi. Bu qanchalik haqiqatga yaqin keladi? Albatta, hozir o'sha koronavirus infeksiyasiga qarshi vaksina 18 yoshdan katta aholiga tavsiya qilinmoqda. Bu asosan talabalar,
Mana shu chet elga o'qishga ketayotgan talabalar, o'zimizning talabalarimiz, lekin hozirgi kunda juda ham ko'p miqdorda talabalar emlandi, lekin bularning ichida hozirgi kunda o'sha emlashdan keyingi nojoy ta'sirlar ro'yxatga olinmadi. Mana siz ta'kidlab o'tdingiz, qizlarda, ya'ni ayollarda qanchalik ta'sir qiladi? Ya'ni bu savol o'sha ayollarning reproduktiv sistemasiga ta'sir qiladimi yo'qmi bu vaksina degan savol. Bu savol hozir o'zimizga ham juda ko'p murojaatlar bo'yapti. Hozirgi kunda koronavirus infeksiyasiga qarshi mana shu 3 turdagi vaksina ishlatayotgan bo'lsak, bu vaksinalarni qarshi ko'rsatmalarida, ya'ni ularning nojoy ta'sirlarida ayollarning reproduktiv sistemasiga ta'sir qiladi, ya'ni o'sha tug'ish sistemasiga ta'sir qiladi degan fikrlar ko'rsatilmagan. Bu to'g'risida hozircha ma'lumotlarimiz yo'q. Nojoy ta'sirlar haqida hech qanday faktlar yo'q. Yo'q, faktlar yo'q. O'rganishlar hali bu to'g'risida aniq ma'lumotlar bermagan. Lekin mana shu kuzatiladi degan ham ma'lumotlar yo'q.